Assalamu alaikum aziz tengdoshim, kanalimizga xush kelibsiz. Hammamizga ma'lumki, umuman tuxum hujayralar, ayollardagi tuxum hujayralar bitta qobiqqa o'ralgan bo'ladi. Bilamiz, mana shu qobiq folikula deb ataladi. Aynan tuxum hujayralar yetilganda folikulalar ham yetiladi. Mana shu folikulalar ayol hayz ko'rgan kundan boshlab yetila boshlaydi. Mana shu yetilish uchun bizga 2 hafta, ya'ni 14 kun yetadi. Mana shu folikulalar ovulyatsiyaga yaqin dominant folikulalarga aylanadi. Ya'ni umuman normada yetiladi va albatta ovulyatsiyaga 1 kun qolganda estrogen gormoni foizi ko'tarilib ketadi. Mana shu natijasida folikula yoriladi. Ichidan tuxum hujayra ajralib chiqadi. Mana shu jarayonni biz ovulyatsiya deb ataymiz. Lekin aynan mana shu jarayon bo'lmasa-chi? Folikula yetiladi, normada yetiladi, lekin yorilmasa-chi? Mana shu holatlar ham hozir juda ham ko'p kuzatilyapti. Mana shu haqida men to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Birinchi o'rinda mana shu folikulalar yorilmasligini sababi gormonlar tizimini, umuman gormonlar muvozanatini buzilishi hisoblanadi. Aynan mana shu estrogen gormoni asosan estrogen gormoni foizini juda ham pastligi ham mana shu folikulalar yorilmasligiga sababchi bo'lib qoladi. Yuqorida aytib o'tdim, aynan ovulyatsiyadan 1 kun oldin estrogen gormoni foiz anchagina ko'tariladi. Mana shuni hisobiga folikulalar birdan yoriladi, ya'ni ovulyatsiya yuzaga keladi. Bu holatda homila bo'ladi, lekin estrogen gormoni yetishmagan hollarda uni foiz oshmaydi va natijada sizda hech qanday folikula yorilmaydi. Ba'zan esa mana shu folikula yorilmasdan juda ham kattarib ketadi. Buni albatta biz folikularni kista deymiz. Mana shunday hollarda ham folikula yorilmaydi. Bu holatni uyda aniqlab bo'lmaydi. Faqatgina sizda bu holat kechayotganligini shifokoringiz tasdiqlaydi. Ovulyatsiya kunigacha va ovulyatsiyadan keyin siz albatta o'zi tekshiruvdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Birinchi tekshiruvni siz hayz siklini 5-chi kuni o'tkazasiz. Va mana shu o'zi tekshiruvingiz bilan keyingi o'zi tekshiruvingizni solishtirish uchun keyingi o'rinda siz 11-12 kunlari o'zi tekshiruvdan o'tishingiz kerak. Folikula hajmi, soni aniqlanadi va albatta biz bu tekshiruvni folikulometriya deb ataymiz. Siz ham xuddi shu shunday deb so'rashingiz mumkin. Mana shu folikula soni yetilishiga qarab sizda ovulyatsiyadan keyin ham kelishingiz tavsiya etiladi. Va albatta bunda sizda folikulalar yorilganmi? Aynan o'shalarni tekshirish uchun. Lekin yorilmagan hollarda albatta birinchi o'rinda gormonlarga analiz topshirish tavsiya etiladi. Keyingi o'rinda albatta folikulometriya orqali mana shu folikulalar qalinligi tekshiriladi. Ba'zida mana shu folikulalar qalin bo'lgan hollarda ham sizda folikula yorilmaydi. Ayollarda ba'zi oylarda ovulyatsiyaga nisbatan sariq tana erta yetilib qoladi. Buni natijasida ham sizda folikula yorilmaydi. Bunday folikulalarni biz ovulyatsiyalanmagan folikulalar deb ataymiz. Lekin bu holatdan juda ham qo'rqib ketmasangiz ham bo'ladi, chunki kelasi oylarda sizda ovulyatsiya vujudga kelishi mumkin, ya'ni folikula normada yorilishi mumkin. Faqatgina folikula juda ham qalin bo'lmagan hollarda. Yana bitta holat bo'ladi. Ya'ni sariq tana hosil bo'lmaydi. Estrogen gormoni foiz anchagina yaxshi, baland, lekin progesteron gormoni foiz anchagina past bo'ladi. Mana shu holatda ham sizda folikula vaqtida normada yetiladi, lekin yorila olmaydi. Mana shu holatlarda sizga uy sharoitida davolanish hech qanday foyda bermaydi. Bu holatda albatta siz gormonlarga analiz topshirib, birinchi o'rinda gormonlarga analiz topshirib, agar sizda kista, folikularni kista paydo bo'lgan hollarda albatta mana shu folikularni kistan davolash uchun kerakli choralar shifokoringiz tomonidan ko'riladi. Bundan tashqari ayollarda estrogen gormonini normallashtiruvchi keyingi o'rinda progesteron gormonlarini normallashtiruvchi, folikulalarni simulyatsiyalovchi
gormonlarni normallashtiruvchi va albatta folikulalarni lyutonlovchi gormonlarni normallashtirish uchun kerakli dori-darmon, ya'ni gormonal dori-darmon tavsiya etiladi. Va albatta gormonlar normaga tushgan hollarda sizda albatta homila vujudga keladi. Bugungi ma'lumotim sizlarga shulardan iborat edi. Kanalimga obuna bo'ling, doimo sog' va salomat bo'ling. Sizni yana qanday ma'lumotlar qiziqtirsa, albatta kommentariyda yozib qoldiring. O'qib, shu haqida video tayyorlashga harakat qilaman.